Rossiya davlatida o'zbekcha gapirmaydi, o'rislar boshqacha gapiradi deydi. Qanaqa gapiradi, bizdagi gapirmaydimi desam, yo'q, ular o'zini rossiyacha gapiradi dedi. Keyin aldama desam, rost dedi. Keyin ishonmay bordim men Rossiyaga. Borib bunday bitta o'risni uchratdimda, piyola dechi desam, пиалушка dedi. Pashta bir xil, endi ularni shevasi boshqacha ekanda. Pomidori dechi dedim. Pomidori dechi, pomidor deydi. Tushunyapman, bir xil. Tarvuz dechi dedim. Арбуз dedi. Tilsini olib tasha. Shevasi boshqacha. O'ris kelib арбуз tushunadi hamma. Makaron dechi desam, makaron deyapti. Bilyapti, tushunyapti, hamma narsani bilyapti. Bor. Choynak desam, чайник deyapti. Men ham tushunyapman, u ham tushunyapti meni gapimni. Nimasi farq qiladi ruscha bilan o'zbekcha bilmayman-da. Nimasi farq qiladi? Hech narsasi farq. Bilet desam, bilet deyapti, karta desam, karta deyapti. Farqi yo'q. Kartochka dechi desam, kartochka dedi. Farq topolmadim. Bir xil gapiryapti ruslar biz bilan. O'zbekchani bilar ekan, полный bilar ekan. Yana ruschani o'rganish kerak. Rossiyaga borish uchun imtihon qilish kerak. Unaqa emas ekan. Bilar ekan o'zbekchani ular. Keyin o'zbekcha gapirar ekan ular. Choy desam, chay deyapti.